odam puli ko'paygandan keyin o'sha vaziyatda ham o'sha 8 xil ehtiyojiga bog'lanmasdan 9-siga bog'langan holatda yashasa bo'ladimi? Bo'ladi. Odam xohlagan narsasini olsin, xohlagan joyda yashasin, e'lon qilmasin. E'lon qilish ham o'zi E'lon qilishdan asosiy maqsad tan olinish. Bitta misol keltirib beraman-da. Xizmat ko'rsatuvchilarni, biznesmenlarni, doktorlarni, kosmetologlarni, psixologlarni biznesini o'ldirib qo'yadigan bitta narsa bor. Bu ular o'zi olgan narsasini e'lon qilib borishi. Bu degani, men mamdaka mashina oldim, seni bergan pulingga oldim. Sendan o'sha pulni olib, men oldim. U o'sha qanchadir muddat prosmotr ko'payishi mumkin, lekin biznes orqaga ketadi. Uzoq muddatga qarasa shunaqa lekin. Qarangda, mana ko'p aytadi. Mamdaka uy oldim, mamdaka mashina oldim, qaranglar nima sotib oldim. Ha? Ko'rgan odam biladi-ku, ham men borganman, men mana shuncha pul to'laganman. Demak, bu odamni misol uchun aytadigan bo'lsak, o'zini narxi menimcha ortiqcha narxi bor ekan, shunaqa maza qilib yuribdi ekan. Xohlagan narsasini olsin, xohlagan narsalarni olinglar, farqi yo'q. O'zini obro'sini, o'zini statusini, o'zini shuncha qilgan mehnatini saqlab qolish niyati bo'lsa, e'lon qilmasin bo'ldi.